Sharq Turkistonda ma'murlar, ayollar, pensionerlar, kompartiya a'zolari va 18 yoshdan kichik bolalarning har qanday bir diniy faoliyat bilan shug'ullanishining qonunsiz hisoblanganligi hammaga tanishliq. Shundaq bo'lishiga qaramasdan, Xitoy Sharq Turkistonda yangi diniy va milliy cheklamalarni o'ttirg'a qo'ymoqda. Muxbirlarning uchurga erishish tirishchanligi natijasida Sharq Turkistonda taravih namozining o'qilmayotganligi va islomning 5 asosiy farzlaridan biri bo'lgan zakotning cheklanganligi ma'lum bo'ldi. Shundaqla yuqorida aytib o'tgan diniy faoliyat bilan shug'ullanishi cheklangan kishilarning ro'za tutishining ma'ni qilinganligi, agar tutganligi bayqalib qolsa, bevosita 110 nomeri orqali soqchiga ma'lum qilinganligi, bilib turib ma'lum qilmaganlarning jinoyatga sherik bo'lganlar hisoblanganligi bildirildi. İyi Partiya Konya millat vakili Faxriddin Yo'qush Türkiye Büyük Millet Meclisi'de Sharq Turkistondagi jazo lagerlari va Xitoyning Uyg'ur turklariga qaratgan irqiy qirg'inchiligi haqida so'z qildi. O mundaq dedi: Xitoyning ishg'ol ostidagi Sharq Turkistonda Uyg'urlar qilayotgan zulmlarning qaysi darajaga berib yetganligini dunyo ko'ryapti va anglayapti. Faqat biz anglamayapmiz va ko'rmayapmiz. Hozir Sharq Turkistonda musulmonlar ro'za tutolmaydi. Masjidlarning 3dan 1 qismi chekib etilgan. 3 million turk musulmon lagerlarda yashashga majbur. Biz tushunamagan bir ish bor. Sharq Turkiston Xitoyning ishg'oli ostida, bu ishg'olga qarshi chiqish Xitoyning zamin butunligiga ziyon yetkazganlik bo'lmaydi. Qarindoshlarimizga ega bo'lish burchimizdir. Shuning bilan birga İyi Partiya raisi Meral Akşener xonim Xitoyning Sharq Turkistondagi zulmlarining Sharq Turkistonda davomlashayotganligini aytdi va buningga qarshi Turkiya hukumatining kerakli qadamlarni besishini talab qildi. Xitoyning Amerika shirkatlarining Huawei bilan hamkorlashishini cheklagan Washington hukumatiga inkos qaytarishi niyati borligi bildirildi. Xitoyning Yevropa ittifoqidagi vakillar o'migining boshlig'i bosh elchi Zhang Ming Amerikaning Huawei'ni qora tizimlikka kirgizganligi haqida to'xtalib, bu xato besilgan bir qadam, buningga tegishli javob beriladi. Xitoy shirkatlarining qonunli huquq va manfaatlari cheklanyapti. Bu sababdan Xitoy hukumati buningga qarab turolmaydi dedi. Lekin u qanday inkos qaytardiganligi haqida ma'lumot bermadi. Shimoliy Koreyadan qochib kelgan minglagan ayolning Xitoyda dafsanda qilinayotganligi oshkorlandi. Koreya kelgusi tashabbusi nomli organ tomonidan e'lon qilingan dokladda Shimoliy Koreyadan qochgan minglagan ayolning Xitoyda dafsanda qilinayotganligi va majburiy o'linish uchun setilayotganligi o'ttirg'a qo'yildi. O'linish uchun setilgan ayollarning erlar tomonidan qul qilinganligi, shundaqla zo'ravonlik va jinsiy parakandachilikka uchrayotganligi bildirildi. Amerika F-22 tipli urush aeroplanlarining Alyaska havo tavalligida Rossiyaning 4 bombardimonchi aeroplani va 2 urush aeroplanini to'sib qolganligi bildirildi. Bayonotda radarga tushib qolmaslik alohidligi bilan arvoh deb nom olgan F-22 tipli urush aeroplanlari tarafidan to'sib qilingan aeroplanlardan 4'ning Tu-95 tipli aeroplan, 2'sining Su-35 tipli bombardimonchi urush aeroplani ekanligi bildirildi. Rossiya bu haqda bayonot e'lon qilib, bu aeroplanlarimizga F-22 tipli belgilik darajada Amerika havo armiyasining aeroplanlari hamroh bo'lgan. Jami uchish 12 soatdan ortiq dedi.